2011 akalar Mercedes Vito so'raganlarimizga mana ko'rishlaringiz mumkin. Diska saka diska 6 akalar mana Sprinter so'raganlarimizga. Sprinterlar ham bor mana. 2007 yilda ishlab chiqarilgan mana akalar. Yana bitta Sprinter so'raganlarimizga mana. Tayyor uzunidan akana bu. Kicha qurtlardan bir oy davomida bezarar qutirmoqchi bo'lganlarga mana bunaqa Bindex tabletka sirop tikvini kapsulalari bir oy davomida ichasizlar. Kichani 120 xildan oshish turini xaltachasigacha qo'shib tushirib tashlaydi, garantiyasi bor. Ki Sankt-Peterburgda Sydney Plushet Sadoviy 32. Nalichida bor, dostavkamiz mutlaq bepul. Bizning ofis magazinlarimizga metro avtozavod 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Apollo Center'ga kirishingiz mumkin. Abuno Center içiye kirşiyle bilen oyun tarafta Abu Sahi de yazıp koyuyor. Şunun içiye kirasla. 90. yılda işlep çıkarılıyor. Koş balon mu? Koş balonlu Ford ekele bana. Ta yor metalları bu aradan. Kimin? Birinci yılda işlep çıkarılıyor ekele. Gezil soru ekelerimiz. Ta yor propanı bu ar. 271 ekele. Zavatsko ekele. Sprinter soru ekelerimiz. Elbette bana. Sprinterlerden hem kursaları imbol adı. Kurmatlı abunacılar. Elbette. Qo'qon mashina bozoridamiz. Mercedes Vito so'raganlarimizga Mercedes Vito'lardan ko'rsatdik. Sprinter so'raganlarimizga Sprinterlar ham bor. Iloji bo'lsa like bosib, kanalni qo'llab-quvvatlab bo'lsalaring bo'ldi. Hammaga omad tilaymiz. Sog' bo'linglar akalar. Prostata kasalligi halovatingizni yo'qotdimi? Yangilik bormi deb sizni savollarga qo'l tashlashyaptim. Shirin hayot uchun bola kulgusi yetishmayaptimi? Turli xildagi davolanishlar, tabiblarga borishdan charchadingizmi? Turli xil dori vositalari samara bermayaptimi? Stop. Prostamix mahsuloti hayotingizni umuman o'zgartirib yuboradi. 2011 akalar Mercedes Vito so'raganlarimizga mana ko'rishlaringiz mumkin. Diska saka diska arzonroq berib yuboraman deyapti. Hop, 651 dizel. 651 dizel. Motor dizel mi? Metan yo'q ha? Yok yok, zavatsko 285 mil yurgan probeg. 285 mil yurgan probeg. Hamma yo'l bor. Ekan uni rejim hamma ishlaydi. Ikki tomoni ham ochiladi, eng qizig'i. Ha, eshigi. 286 mil yurgan. Sizlar xaridormi aka endi shunda? Endi gaplashyapmiz. Ha, narxini kelishyapsizlar, ha? Bo'ldi. Yo, boshqa mashinani savdo qilyapmiz aka. Men bozordan sotilmay chiqib ketdi yurmang. Ha. Boshqa mashinadan savdosi bo'lyapti. Mana akalar, bu kaltasimi bu? Kaltasi. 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 Tomoni ham ochiladi. U tarafi ham, bu tarafi ham ochiladi akalar. Arzonroq beriladi ekan. Saralka bo'lganini hisobiga mana shunda? Yo'q, yo'q. Aybi nima buni hozir? Aybi yo'q. Rasxot yo'q-a? Aksiya qilib yubordingiz. Ha, aksiya qilib yubordingiz. Bo'ldi, aksiya qilib yubordi akalar mana. Bonus, ha? Ha, bu yog'i ham ochiladi. Ya, buni qaranglar, bu taraf ham ochiladi. Ikki taraflama ochiladi. 1 tonna, 1.5 tonna ko'taradi ham. 2 tonna. Qancha narx? Aka, 11 mingga berib yuboraman. 11 ming dollarga sotib yuboraman. Yilliga yillik bo'ldi. Na xaridor bo'lsa berib yuboramiz, ha? Rasxot yo'qmi? Ortiqcha? Telefon nomer 90'lik 361 90-02 rakamlarına qo'ng'iroq qilaverasizlar. Kelishilgan holatda. Motor rasxot qilmaydi. Nech pul narx istaysan? Bo'ldi doktor. Qancha? Bir pachka so'rash. 10 ming bermadingiz. Yo'q. Naqqa berasizmi? 10 mingga berasizmi naqd pul? Ozgina. Ozgina qo'shadi. Buni yili necha? 97. 97. Buni ham yangilatasizlar, ha? Polirovka. Polirovka qilib chiroyli qilib qo'yibsizlar. Tayyor qilibsizlar endi buni, ha? Hech qanaqa rasxot yo'q. Mana. Xohlasangiz buni ham ko'rishlaringiz mumkin. 111 motor, benzin propan paketlangan. 111 motor? Bo'ldi. Benzin propan chiqib sotilib ketib qolmayaptimi? Yo'q, yo'q, hozircha. Nijgar pultlari bor. Nijgar pultlari ham bor, ha? 200 dollarlik video. 200 dollar. Tanirovka mana akalar. Ha. Zavatsko, zadi kamera bor ekan. Qani ochinchasimi? Ha, pul qolib ketibdi uyda aka. Ichkaridan qani olaman. Bu yoq ham ochilmaydimi? Ochilmaydi. Pul yo'q bo'lsa-ya? Arqani alohida pul qo'yaman. Ha, bizga ochib qo'yaman. Mana bu tomonsiz bo'ladi, o'yinchi va shu. Kelishtirib qo'yaman o'tadi vaqtdan. Siz savdo qilasiz. Mana. Alkantara hamma joy. Tomlar, ha? Bo'ldi. Yo'q, qo'lga yopib qo'ymang-da.
7.5 ming. Kami bor. Kelishda beriladi start stop, video registrator, monitor hammasi bor, telefon nomer. Ozgina ko'p emas. 7000 tepasida gaplashamiz. 7000 tepasida gaplashamiz. Telefon nomer 91lik. 695 1002 raqamlariga qo'ng'iroq qilinglar. Kelishilgan holatda sotiladi. Bo'ldi. Burjoyimi dokumentda. 6 akala mana sprinter so'ragan akalarimizga. Sprinterlar ham bor mana. Abezi bor edan akala mana, abezi bor. E motor nechi bo'y aka? 111 zavodskoyga. Zavodskoyga. Metan zavodskoy mu? Metan zavodskoy ekan akalar. Haydagin. Mana ekan zavodskoy. Ko'rinishlar. Kraskasi qanaqa ekan buni? Radnoy kraskalar. Ichkarisi mana. Metani bor bu yoqqa ham qo'shib qo'yishdi. Bu yoqqa ham 100 TL qo'yib qo'yishdi-ku, ha? U ustidagichi, ichidagi. Qoladimi? Kelinchaga? Mana ichkarisi. Holat akalar. Yomonini olyapsizmi? Ha, aka. Men ham yomonini olmayman. Ne, iPhone 11 Pro'lardan. Mana bor aka. Nech pul aka narx? 14 ming. Kami bor. Zavodskoy metan ekan teng bo'lib aka. Qancha qilishdi bugun bozor? Bozor. Bozorni qancha narx qilishdi? So'rab ketilyapti. 14 ga variant yo'q. Un variantga bermaysiz. Faqat narxga sotasiz. Bo'ldi. Telefon nomeringiz? 91lik. 204 96 17 raqami chiqib turadi. Dokumentda muammo yo'q. Nech tonna oladi ekan? 2 tonna? 2.5 tonna bemalol ko'taraveradi. Qayerdiki bu? Uchko'prikdiki. Mayli aka, bozoringiz bo'lsin. 2007-yilda ishlab chiqarilgan mana akalar. Yana bitta sprinter. So'ragan akalarimizga mana. Tayyor. Uzunidan ekan bu. Max, bundan ham uzuni bormi? Ha, eng uzuni. Motor holatlari metan stanovka bo'lgan akalar mana. Kraskasi qanaqa aka? Kraskasi. Kraskasi toza kraskasi. Kraskasi 20 ming bilan turibdi. Qancha ulga? 750 ming. Konditsioner bor ekan, ha? Konditsionerlari bor. Konditsionerlari bor. 3 kishilik aerobatlar bor. Hop, 750 ming turgan dedingizmi? To'ri 20 mi bu, to'ri 30 mi chi? To'ri 20. To'ri 20. Resor qo'shtirgansiz ekan. Mana akalar. Yuvib tozalab qo'yilgan akalar mana. Bemalol 3 tonna olinsa kerak. Turshidan aka. Taglari ham tiniq. Bular aka? Bu 646. O'zini motorga metan tushgan aka. Salar kamida bu? Bu yo'q ham ochilar ekan. Mana. Bekitib. Eng uzunida endi bu aka. Qancha deyapsizlar? 16.5 ming. $16.5 ming. Bitta nimani sekretlar bor ekan degan? Ha, bitta sekretlari bor. 16.5 ming. Kami bor. Bozor qancha qildi? Bular ham 14 ming. 14 ming, 14 ming narx qilishdi, bergangiz yo'q. Yo'q,
Mana azobunachilar. Sotib olgan akalarimiz aloqaga chiqurasizlar. Hech qanaqa kamchiligi yo'q. Rasxoti yo'q. Metanda qancha yuradi aka? Davlinaga bog'liq. Nechtalik? Vodiydikida 300 yuradi, Vohanagida 350 yuradi. Nechtalik bu? 200 talik. Ha, 200 talikmi? Bo'ldi, Vohaga qat nechtasiz, ha? Ishlayapman. Qatta yuki bo'lsa shu yerdan solasiz-da. Bo'ldi. Telefon nomeringiz aka? 94. 94lik. 224. 1070 raqamiga aloqaga chiqishaveradi. Qayerdagi mashina? Dang'ara shahar. Bartergan bo'ladimi mashina? Bor, Bartergan. Bartergan ham kelishib olaverasiz. Chipcha yetmay qolsa, ha? Plus-minusini kelishib olaveradi. Bo'ldi aka, aloqaga chiqsa kelishaveradi. 90-yilda ishlab chiqarilgan qo'sh balonmi? Qo'sh balonli Ford akalar mana tayyor metallari boridan. Endi yasalgansiz-da, buni yasagansiz-da aka. Xo'p, uzunligi qancha buni? Bortini? 3.30. 3.30 bort uzunligi. Enigachi 2.10 mi? Yo'q, 1.90. 1.90. Metan nechtalik? 2.80. 2.80 talik. Qancha yuradi unda aka? 950? 350. 350 yuradi bemalol. Motor o'zinikimi? 53 talikmi? O'ziniki. Randoy. Motor moy rasxod? Yo'q. Ortiqcha qilmaydi, ha? Bo'ldi. Qancha ko'taradi endi bu? 8 deya. Ya, nechta tonna ko'taradi? Ko'tarishi. 5 tonna yuklagan. Yo'q, ha? Polilar bo'lgan aka, chexollari bo'lgan mana akalar. Magnitofonlari bor. Konteynerda poladan yasalgan mana akalar. Polni konteyner material, metallari bor. Bemalol mana qo'sh balon. Aka 5 tonna yuklaganman dedi-ya. Qultiramı bu? Mama. Persib portsa ham bo'ladi. Ha, persib ham bor. Xohlasangiz persib bilan mana ko'rishlar mumkin. Zadim bo'lsa yaxshimi? Mana holat. Korobkasini kimdan so'rasangiz aytaveradi. Aha. Korobkalari zarbinliklari zo'r ekan. Zo'rmi? Bo'ldi. 5 tonnaga cho'kil ekansiz. Lekin o'rtacha hisobda 2,5 tonna bosib yurgani yaxshi, ha? Xo'p, metanda qancha yuradi? 300 yuradi dedingiz. 350 yuradi bemalol. Qancha so'rayapsiz buni? 8000 mi? Kami bor. Bozor qancha qildi? 608 qildi. 6800 dollar narx qilishdi, bergingiz yo'q. Qo'shilib sotdilar. Deydi 7000 atrofida ekanda. Telefon nomeringiz. Bumi? 94lik. Mana akalar, telefon nomer, mana shu nomerlarga bemalol qo'ng'iroq qilsalaring bo'ladi. Qayerdagi mashina aka? Oqqo'rg'ondiki mana. Bu edi endi aka. Olgandan keyin motor qilmaydi. Xadoy qilmaydi. Zadimosdan ovoz chiqmaydi. Endi balonlar yaxshi ekan endi, ha? Bo'laveradi aka. Qanchada? 1000 km. 1000 km urganda avto almashtirasizmi? Boshqa payt yurmaydi. Bo'ldi. Tizimaydi, boshqa olmaydi. Yaxshi yurishlik uchun tezroq avto almashtirib turgan ekanmiz. Shuning uchun baquvvat mashina deb garantiya beryapti. Alay baraga mashinalarga 5000 6000 yuradi, o'shanga men o'ylandim 1000 km deganingizga. U motor moy rasxod qilmaydi, ha? Motor yemaydi. Bo'ldi. Samosvalmi? Samosval. 2001-yilda ishlab chiqarilgan akalar. Gazel so'ragan akalarimizga tayyor, propani bor, plus metani ham bor. Ya'ni ham to'kadi. Qaysi qanaqasi? Yonboshiga to'kadimi? Etkin. Ha, tikkamachaga to'kadi. Bo'ldi, samosval ekan akalar. Yasalgan mana. Konteyner bortdan yasalgan. Rabochiy holatda endi mashina. Yangi emas, rabochiy. Minib yurilgan aka. Bu tayyorlanmaganmi? Tayyorlangan. O'zingizlar joyida. Dakmi joyida. Qo'sh resor, qo'sh balon. Mana. Ramalari baquvvatmi shu aka? Nechta tonnaga moslangan bu? 5 tonnadan aralari bor. 5 tonnadan to'kaveradi, ha, bemalol. Uzunligi qancha bo'ldi? 280. 280 mo propan balon nechtalik? Propan balon 50 talik. 50 talik qancha yuradi bunda? Bunga taxmini 300 400 yuradi. Ani motor 24 onagina. O'zini motor, ha? Propani kim? Akalar, i xohlasangiz mana metanniki ham bor. Imkoniyatingiz bor. Balonlar yaxshi ekan mana. Yaxshi balonlar. Ha, almashtirmay qo'yasizlar. Mana bu yoqda 100 talik metani bor, ha? Kaprom bo'lsa ham. Zadimoslari yaxshi. Qancha endi aka bu? 8000 kam bor deyapti. 8000 dollar. Kami bor. Bozor qancha qildi? Hozir hali so'rab ketishyapti. Hali bitta narx yetishmadi. Savdo bo'lgan yo'q hali. So'rab ketilyapti. Qancha so'rashyapti aka?
Ha. Doğru yani ki şu yengeler bir şey etmez değil. Bir yemeğe biz o takım edi. 6000 soru adiyen var. 6500 soru adiyen var. Var mı 6500 soru adiyen? Soru adiyen var. Vermediyiz. Vermedik. Nakbulge veririz mi 6500 mi? Şimdi gelişeceğiz. Geliş olsun ha. Pul bulan kese. Bunların arzakı bir var şimdi siz bunu. Ya. Telefon numarayız. 91'lik 144 144 93 93 93 rakam çıkış uğradı. 2 TL ekene ne mesela ki? 5 tonlar ya? 5 tonlar. 2 TL ekene nasıl yani? Haa gördüm. Silindir 2 TL ekene. O rama ne var ki bu? Uzun iki mi? Yok. 52 rama. 52 rama. Uşan çoğun ekene. 8 tonlar aladın nasıl bu? Balon götürse buldu ha. Götür uğradı ki. Kayardaki maşını? Başına Bağdat'tık. 271 hekeler. Zavatskoy'a sprinter sorgankilerimizde. Elbette bana. Sprinterlerden hem kursalar ayın boladı. Bu dugala uzdan koyu gelmişler ki? Uzdan koyu gelmiş. Bu Zavatskoy mu? Zavatskoy. Bu ya? Avtomat Karovka. Avtomat. 89 mi yürgen mi? 89 mi yürgen. Avtomat Karovka. Yili ne çöz buna ki? 16. 2016. Kişilik. Bu Gurzovoy ya yine takmetli. Gurzovoy. Bu oldu. Takmetli Gurzovoy. Uzunligi 4 metr mi? Ha, 4.30 qolish. Zavodskoy metan akalar 271 bilasizlar, sprinterlar prostoyga nisbatan jicha qimmatroq ham yuradi. Sababini sprinter men yurgan akalarimiz yaxshi biladi. Hamma yo'q tayyor ekan. Rulbaga hammasi radmi? U yopiq joyi yo'qmi nimasi? Yo'q, ochiq pasajir bo'lgan shekillar. Pochtada, pochtada ishlagan. Ha. Pochtada ishlagan oldini. Demak, Gurzovoy dokument qilib qilingan endi, ha? Tayyor. Furgon. Furgon, mana. Pul topuydu o maşını. Nimalar yan kötere de bu ki? Bu neçi bu? 80 mi 90 mı? Bu 90. Bu 90 ekeler. Mette alış gereği gerek zaten kursdaki mi? Mana ekeler. 7 de 4 tane de olmuş oraya. Bundan 7 de var mı? Hangi yer yok. 7 de var ekeler bundan. Onunla gen isterle olur orasılar ekeler. Perigon bu. Perigon ha bunlar? Resor, bir dona Zavodskoy. Bu yoqda eshigi bor, ochiladi bu o'zi. O'zi aslida ochiladi. Ochiladi akalar. Mana aka. Butkaligi ham bo'libdi. Ha, termiz. Termizda. Qancha endi bu aka? 37000 kamo. 37000 kamo. Bozor qancha qildi? Bozor, endi keldi bozorga. Birinchi bozor. Hali narxiga yo'q. Rasmoshkadan chiqdi. Uje nomer taqilibdi, rasmoshkadan chiqqan bo'ladi. Telefon nomer aka? Nomeringni aytki. 91. 91lik. 142. 142. 3313. 3313 raqam chiqish uradi. Dokumentda muammo yo'q. Yo'q. O'tkazib beriladi. Bank bo'laveradimi? Bank bo'laveradi. Yetmay qolgan kutib yuraman, berilaveradi. Mashina bo'lsa barterga ham kelishaverasiz, ha? Yo'q, barterga. Bank bo'lib gaplashamiz. Bank qilib beraveramiz. Bo'ldi. Hozir qayerda keldi bu shunda? Qo'qon shahri. Qo'qon shahriniki. Xo'p. Ha, bu ham shundan. Buni yili necha? 2016. 2016 xohlasangiz mana bu ham bor. O'ziki bir xilga ham o'xshayapti. Ha, bir xil, buniki 107000 turadi. Ha, probegida farqi bor-a? Ha. 107000 yurgan akalar bu mana. Ha, bu ham ochiq ekan. Bu ham avtomat ekan. Zavodskoy metan bu ham ekan. Dokumentchilikda 3 tali. Ha. Mana. Bunda ham Zavodskoy ekan bu. Shu balon almashtiradi meni shundaki? Ha? Balon nimaga bunaqa bo'lib ketgan mana u? Balon ertalab nima qoraytiradik o'shani hisobiga. Mana bu ketar. Ha ha. Mana. Ikkovi bir xil. Akkumulyator mı hanım aka? Vapshe bu katta. UPS'i bor aka. 12 dan 220 qilib beradigan UPS'i bor. Ha. 220 ham beradi. Ikkovi bir xil akalar. Xohlagan istalib olishingiz mumkin. Buni narxi ham 37. Ha. Kelishaveramiz. Kelishtirilaveradi, ha. Metanda qancha yuradi aka bu? Metanda aka, xo'p, 3 tonna yuk bilan 550 km yurdi. 3 tonna ko'taradimi? 3 tonna bemalol. 3 tonna yuk bilan 550 km yurdi. Nechta metana bor bu yerda? 35 talik balondan 6 ta. 35 talikdan 6 ta. Yaxshi yuryapti kerak aka, 500 agar. Bor aka, 210 millik gastdan. Aha. 550 km yurdi. Bemalol. Holatda 450 500 yurib kelgan yo'lda Perigonda. Ha. 500 gacha yurib kelgan yo'lda. Pustoyda naborot ko'p yurishdan keyin ham yuradimi?
Bitta zaprav keldi. 500 yuradi. Bu yükünü Perivalda aytyapti hozir. Perivalda 3 tonna yük bilan 2 ta zapravka 550 km. Yo'q, 200 mingga. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. 3 tonna, endi o'rtacha hisobda. Bunga ham telefon nomi? 90. Aytdim. 91 lik 142 33 13. 33 13 bo'ldi aka, qo'ng'iroq qilishadi. Mana. Xohlasangiz mashinangiz bo'lsa barterga, xohlasangiz yetmay qolgan kutib ham berish bo'lar ekan. Tanlab olaverasiz, bundan ko'p ekan, serob ekan. 90-yilda ishlab chiqarilgan, hurmatli obunachilar, mana. Tayyor, 1 tin rasud qilmaysiz. Hamma rasudlar qilib qo'yilgan, Mers. Olaman degan akalarimiz bo'lsa, mana, talablari binoan, narxidan tushib beradi. Motordan boshlab boraveramiz akalar. Metan stanovka bo'lgan mana. Yangi. Yangi. Ichkarilarini ham ko'rishlaymiz, yorug', chirrik, pirrik hech qanaqa yo'q. Motor 601 ekan, ha? 601 ekanlar. Polni kraska qilingan. 307 da balonlari yangi qo'yilgan. Nechta metan qo'yib qo'ydingiz aka bunga? 2 ta. 30 talik, 65 talik. Chexollar yangi bo'lgan akalar mana. Kolonkalari bor tepalarda, magnitofonlari bor, pulilari bo'lgan mana. Akkumulyatorgacha yangilab qo'ygan akamiz buni. Tiniq bo'lsa lekin. Mashina o'ta tiniq. Mana ko'rgan odam yangi deb o'ylaydi buni. Mana ko'rinishlar. Resorgacha qo'shtirganmisiz? Resorgacha qo'shdim. Yukka moslangan o'zi. Yukka moslangan ekan, tayyor mashina. Ichkarisi. Nechta tonna oladi? 3 tonna? 3 tonna oladi. 3 tonna bemalol ko'taradi akalar. Uzunligi qancha aka buni? 3 metrmi? Ha. 3 metr uzunligi. Holat. Mana akalar, tiniq turibdi mashina. Bo'lgan odam nima yuki bo'lsa ekan endi aka? Mazza qilib. Eshikda yopilishini qarang. Hadovgacha qo'yilgan. Hadovgacha qilib qo'yilgan-a? Qancha so'rayapsiz buni aka? 9.5 ming dollar. Kami bor. Bozor nech pul qildi? Yo'q endi. Birinchi bozor-a? Hali narx bo'lgan yo'q. Telefon nomer. Bozor ichki hatto hali narx bo'lgan yo'q. 99 lik 646 14-11 raqamga chiqib o'rasizlar. Kim bortlisi ham bor. Xohlasa bortlisi ham bor. Kelib tanlab olaveradi. 94 lik ham bor. 94 lik. 94-yil degan. 94-yil.